Hürmetli abunatçılar, elektrikli kameramiz yine işaretip yanıp çırağıyla görüş berip duradı. Bunu televizor postavka etip işletseniz de boladı. Televizorunu asıp koyup üstüne gül ya bo'lmasa suvenirlarni koyup koysanız da boladı. Bular ekan kızdırmaydı. Uyingizdagi otopteniylar xudo xohlasa o'zlari cho'tka qizdirib beradi. Hamdana 6 odamlik tureskiy stildagi üstte kürsümüz. Bu stolumuz 100% Türkiye'den keltirilgan. Kursilarimizniki esa Karkaza tureskiy, noshkalari buk daraxtidan ishlangan. Yana penal komodlarimiz. Bularni narxlarini joylaymiz tez kunda ko'rib boraverasizlar. Bu kursilarimizning har xil variantidan bor. Buni ham qo'yib beramiz.